arzimas bo'lsa ham. Rahmat. Yetolmaysan qalblarga, qalbim to'la dardlarga, olamga sig'mas qalbim, ichim to'la dardlarga. Keldi qanday zamonlar, Rahmat. O'zingizlar. Mencha bugun ham hayit bayram kunlarida ham chiqyapsiz. Bizga hamda har kuni hayit, ishlasak hayitda. Shu hayit bayram bo'lsa. Hayit bayramda. Endi hayit bayramda bizga ham. Endi ishlamasak bo'lmaydi. Hali ish chiqqan yo'q. Ish kelgan yo'q. 3-4 ta ish keldi, ketishdi ishga yo'q. Bizni qarada bo'lishmadi. Qarada olishmadimi? Men bag'riga ish chiqadim kechpa-kecha. Kelishadi, xudo xolasa. Ish bo'lib qolsa, xudo xolasa ishlab ketamiz. Necha kun ishlaysiz endi? 80, 70, Keyingacha necha kun ishlaysiz? 70-80 bo'laveradi, ish yaxshi bo'ladi. Ochiq qo'llilar bo'lsa 90 ham berishaveradi. Ish bo'lmagan kunlari nima qilasiz? Ish bo'lmagan kuni kutib ketaveramiz. Ana plastmassa sexiga ishga kirib olgan edim. Endi ular 85 dan 90 dan berishyapti. Istanovga buzilib qoluvdi, endi batga chiqayotganim. O kunlari 120 dan xomtay qildim. 110 dan nima, pomidor chopdim. Pomidor chopdim 110 dan 120 dan. Ashuna qilib yuribmiz, tirikchilik endi, tirikchilikka chiqdik-da. Tirikchilikka chiqmasak bo'lmaydi, iloji yo'q. O'shaning uchun chiqyapmiz. Bugun shu hayit kunlari ham o'zi odatda shunaqami? Hayit kuni ham chiqasiz. Hayit kuni ham endi iloji yo'q chiqdik-da. Bugun dam olsangiz ham bo'lardi. O'zi asli bugun dam olib, uyda nevaralar duo qilib o'tiradigan Iloji yo'q chiqdik-da, nima qilib. Chanqaysizmi? Ha, jicha chanqab ketdi. Ha, yo'q, mayli. Voy. og'ir ishlarga ish qilib nima qilishmaydimi? Shag'al toshiymiz, to'rpoq toshiymiz. G'ish tushiramiz mashinadan. Aravachaga solib toshiymiz. Mashinadan tushirib. 2 mingta, 4 mingta g'ishdi. Ishga boraverasizmi bugun? Ha, boraveramiz. Ish chiqsa boraveramiz, bo'lmasam ketaveramizda. Turib. Abed bo'ldi mana. Kechpa-kecha necha pulga borasiz? Boraveramiz 80ga, 70ga. Necha pul desa ketaveramizda. Ertalabdan kechpa-kecha 80 ming ishlayotgansiz. Endi mana abeddan buyog'igachi mana misol 120 ham ishladik, 150 ham ishladik. Kartoshka chopiqlarga 150 dan bordik, 120 dan. Qo'li ochiqlar ko'p. Dogovor qilgan pulga 20 ming, 10 ming qo'shib berishaveradi, 20 ming, 30 ming. Qo'li ochiq yigitlar ko'p. Sizga endi ishga olib ketamiz uni. mayli. Bugun endi abeddan keyin ish chiqmasa kerak endi. Bugun endi hayat sizga menimcha ish chiqmaydi. Nimaga aytsangiz, hamma nima bilan ovorada endi hozir bayram, xursandchilik shunaqa ishlar bo'ladi. Sizga endi bugun menimcha ish yo'q bo'lsa kerak. Idish yurgani olib ketishadi. Ha, idish yurgani endi olishi mumkin, lekin bugun biz sizni dam olib shu uyda nevaralar duo qilib, bayram kayfiyatida xursandchilik qilib o'tirishingizni xohlaymiz, to'g'risi. Nimaga aytsangiz, siz o'shanga loyiqsizda o'zi.
hozir metdan o'tib ketyapti. Biz o'zi bolajonlarni xursand qilib, shunaqa hayitga sovg'alarimiz bor edi. Shu sovg'a tarqatish tadbirlarida mana sizni yo'lda ko'rib qolib to'xtadik hozir. Rahmat, jonlaringiz sog' bo'lsin, ishlaring oldidan Suhbatga yursin. tortaylikchi, nima majbur qilgan, sabab nima? Shu bayramda ham shu yerda o'tirganingiz bizga to'g'risi erish tuyuldi. O'zimizni yomon his qildik to'g'risi, yaxshi his qilmadik. Daraxt tagida o'tiribsiz. Shu qadar keladi Ha. ha? Nevalar xursand qilib qo'yasiz. Jonlaringiz sog' bo'lsin, ilohim ishlaring oldidan yursin, jonlaringiz ilohim ko'zlariga boringlar. Mana arzimas bo'lsa ham Rahmat. Ramazonga Rahmat. endi Bugun dam olsalar. Bir kunda topadigan pullarni bersangiz, bo'ldi, bugun dam olsangiz. Nima deysiz? biz shunga qaror qildik. Hozir hammamiz shu jamoamiz kelishib, shu onaxonni jo'natib yuborsak, batda turmasinlar, hayit bo'lsa. Hayitda batda endi pul topishga chiqishlik ham o'zi qandaydir tirikchilikda aybi yo'q, lekin bizga erish tuyuldi shu narsa. Rahmat. Shuni biz sizga bersak-ku, bugunchalik borib shu bayram kayfiyatida shuni nishonlasak. Shunga nima deysiz? Xo'p, siz agar mana arzimas bo'lsa ham Rahmat. Ishlaring oldidan yursin, jonlaringiz sog' bo'lsin, o'zlariga boring. Bayramda. Qo'ray bo'lsin, hayit yaxshi o'tib olinglar. Bayramda. Keling. Qo'llaringiz. Sizga ham. Bo'ldi. Bo'ldi, kelyapti. Kelyapti. Bunga? Bunga yo'q. Şöyle Nima bola, mana bitta olasan, bitta ol, che baqa. Mana mo'llarga bering. kameralarda Mana. Mo'bolaga bitta beringlar. Bitta bering. az olib kelishar, ketishdi. Bunga bergan. Ustoz, bolalar xursand bo'ldimi?